Salom, Mrs. Garcia. Sizlarga chips olib keldim. Bu yer ajoyib ekan. Rahmat. Balki ovqatlanarsan. Jo'ja yesam bo'ladimi? Nima xohlasang yeyaver, tortinma. Tommy shaharda ishlaydi. Biroz aqli zaif, lekin juda mustaqil bola. Biroz o'g'ir jinni-ku oyi. Ahmoq degan nomni ham o'ziga yarasha afzalligi bor, to'g'rimi? Sen borsan, lekin go'yo yo'q deysan. Bu esa sehrli qalpoqchaga ega bo'lishdek gap. Nima deyotganingizni tushunmayapman, sir, lekin menga sehrgarlik yoqadi. Senga gazli suv berishadi degan, lekin hali ham hech kim olib kelmadi. Tan olaman, lol qoldirding. Birinchi uchrashuvimizdayoq senligingni tushunishim kerak edi. Faqat ahmoqgina ta'ziyaga shunaqa kiyimda kelgan bo'lardi. Ahmoq yoki yovuz hazillarni yoqtiradigan surbet qotil. Endi qutula olmaysan, Tommy. Shunday ekan asl qiyofangni namoyish qilsang bo'lardi. Ajoyib tomosha ko'rsatding. Bundan faxrlanishing mumkin. Axir bu haqiqat. Gazli suv berishadimi? Nega ayyorlik qilyapsan, Thomas? Endi nayrang o'tmaydi. Kimligingni bilaman. Xo'sh, nimani bilmoqchisiz? Salom. Tanishganimdan xursandman. Salom, Mrs. Garcia. Sizlarga chips olib keldim. Bu yer ajoyib ekan. Rahmat. Balki ovqatlanarsan. Jo'ja yesam bo'ladimi? Nima xohlasang yeyaver, tortinma. Tommy shaharda ishlaydi. Biroz aqli zaif, lekin juda mustaqil bola. Biroz o'g'ir jinni-ku oyi. Ahmoq degan nomni ham o'ziga yarasha afzalligi bor, to'g'rimi? Sen borsan, lekin go'yo yo'q deysan. Bu esa sehrli qalpoqchaga ega bo'lishdek gap. Nima deyotganingizni tushunmayapman, sir, lekin menga sehrgarlik yoqadi. Senga gazli suv berishadi degan, lekin hali ham hech kim olib kelmadi. Tan olaman, lol qoldirding. Birinchi uchrashuvimizdayoq senligingni tushunishim kerak edi. Faqat ahmoqgina ta'ziyaga shunaqa kiyimda kelgan bo'lardi. Ahmoq yoki yovuz hazillarni yoqtiradigan surbet qotil. Endi qutula olmaysan, Tommy. Shunday ekan asl qiyofangni namoyish qilsang bo'lardi. Ajoyib tomosha ko'rsatding. Bundan faxrlanishing mumkin. Axir bu haqiqat. Gazli suv berishadimi? Nega ayyorlik qilyapsan, Thomas? Endi nayrang o'tmaydi. Kimligingni bilaman. Xo'sh, nimani bilmoqchisiz? Salom.